Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende anlaydanlar, Kur'ancılar nezirdeki namaz. Özlerine Kur'ancılar dep atıp algan bir taifi var bulup, ular Kur'an işinemez, Kur'an'ı tutumez deydi. Hakikatte ular anlamak çıraylık bu sözden. Biz Peygamber aleyhisselam'ın hadislerini itiraf kılmayımız, işenmeyimiz, onu almayımız demekçe. Bu op-uçuk azgınlıktır. Bu taifinin alahideki asas prensipi, hatta akidesi Peygamber aleyhisselam'ın hadislerini inkar kılıştır. Ular bu akideden kat'i vazgeçilmeydi. Azraqlı vazgeçip kalsa, özünün ayrım taifi bulup çıkıştaki asasını ağdırgan, yani özünün kutuğa özü paltı urgan buludu. Hammamizga ma'lum, Qur'on Karim namaz, roza, zakat qatorliq asosliq ibodatlarning tafsiloti ustida to'xtalib ketmagan. Namozni alsaq, rukuga, sajdaga buyurgan. Attigini, oqshimi va kun qayilganda namoz o'qishga buyurgan. Bomdod va xutba namozlarini tilga olgan oyatlar bor. Ammo har vaqtlik namozning qancha rakat tartibi, har bir rakatda qancha qatim sajda qilamiz, qiyamda oyatlarni qandoq o'qiymiz, ruku sajdalarda nima deymiz, tashahhudchi, savillik sajdasi qatorliq tafsilotlar bo'lsa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ish izlari va so'zlari bo'lgan hadis shariflarda bayon qilinadi. Halbuki Alloh taolo payg'ambar sizlarga berganda elinglar degan. Payg'ambar alayhissalomni namozni men qandoq o'qigan bo'lsam, sizlar ham shunday o'qinglar degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bütün namazlarının o'qilish usuli va qoidalarini amaliyotida ko'rsatib va so'zida tafsili bayon qilib bergan. Biz ahli sunna jamoatiki tava Sharqiy Turkiston musulmonlari ta islom dinini qabul qilgandan tunji damdan buyon namoz o'qishni dunyodagi boshqa umum musulmonlardek payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadis shariflari orqali ado qilib kelyapmiz. Bundaqda namazning tafsili jarayonini bayon qilgan hadis shariflarni qabul qilmaydigan azg'un Qur'onchilar toifasi namozni qanday o'qiydigandi? Peshinni 2 rakatga, bomdodni 3 rakatga o'zgartimiz demdigandi? Har bir rakatga tartibni qanday bekitdigandi? Oldi bilan sajda qilib o'tib, keyin ruku qilib, ondan qiyomda turib salom berishni taklif beramdigandi? Haras, salom berishmi Qur'onda yo'q. Yoki bir sotkada 5 vaqt namoz o'rniga bizga 3 vaqt namozni taklif beramdigandi? Vatanda uzun muddat diniy ilmlarni tahsil qilib, Azhar universiteti usuliddin fakultetini bitirgan ilmiy asos puxta bir savoqlashim menga o'zining bundan 20 yilcha burun Istanbulda hadisni e'tirof qilmaymiz deb turib olgan bir Qur'onchi Uyg'ur bilan munoziralashib qolganida ondaqda o'zlari 5 vaqt namozni hadis shariflarsiz qanday usulda o'qiydilar degan savoliga u Qur'onchimi javob bera olmay, bu gapni qo'yib turayli deyishdan boshqa javob topolmay, mat bo'lib qolganligini so'zlab bergan edi. Menmi o savoqlashimga u Qur'onchiga rahim shafqat qilmay ajallik zarb beriblar degan edim. U Qur'onchi bichora aslida o'z toifasidagi arablarning materiallarini ko'rib, ularning javob berish usulidan vaqt bo'lgan bo'lsa, bu darajada bichora ahvolga tushib qolmasdi. Buni deb qutulib qolardi. Bundaqda arab Qur'onchilarining u savolga beradigan javobi qanday? Bu savolga ular ikki xil javob bilan taqobil turishga tirishadi. Biri darhol Allohni ulug'lagan va Qur'onni kamtik deyishdan poklaydigan qiyofatga kirib olib, savol so'rg'uchiga sen tap tortmasdan Alloh subhanahu va taoloni to'liq bayon qilmadi, Qur'onda yetersizlik bor demoqchimisan? Qur'ondagi namoz tafsilotlari qani deb savol qo'yib, Allohning oyatlarini yo'q chiqarmoqchimisan? Sendeklar haqida Alloh taolo Qur'onda bizni ojiz bilib, oyatlarimizni yo'q chiqarish uchun tirishchilar, ana shular ahli do'zaxdir deydi. Biz başta ta'kidlab qo'yamiz. Oyatlar har qancha ko'p bo'lsa-mu, har qaysing Qur'onga ishonganliging uchun senlarning agarligingni o'ng'ishay olmaydi deyish. Albatta bu aqmisimi shuqliq qilib oldiga o'tib oladigan, sendegicha men davolaylar beradigan javob. Hech bo'lmasa, mushuni deb turib olgan bo'lsa-mu, u Qur'onchi Uyg'urning yuzi sal siroq qizargan bo'ladi. Yana biri
Arablar jahiliyatda namozni bilatdi va biz o'qigan rakat soni va shaklda o'qiydi, lekin namozni ravs ado qilmaydi. Shunglashqa Makkada ularga namozni ravs ado qilish buyruq kelgan, ya'ni namozni xushu bilan o'qinglar deyilgan. Masalan, Fatir 18-29, Shura 38, Rum 31-oyatlarda aqamus salat, ya'ni namozni ravs ado qildiganlar, aqimus salat, namozni ravs ado qilinglar deb kelgan. Ular aslida namoz o'qishni bilgachga ularga namoz o'qishni o'rgatib yurmagan, faqat ular diqqat qilmoq shuni barpo qilishga buyurganki, namoz ularning axloqini ruslasin deyish mumkin. Ularning namozni bildiganligining isboti shuki, Ibrohim alayhissalom Parvardigorim meni va avlodimni namoz ado qilg'uchi qilgan, Parvardigorimiz duoyimni qabul qilgan degan. Allah Taala İsmail alayhissalom haqida ey Muhammad kitobda, ya'ni Qur'onda İsmailning qissasini bayon qilgan. U haqiqatan va'zisi rostchil, ham rasul, ham payg'ambar edi. U oilasidagilarni namoz o'qishga buyurdi degan. Payg'ambar alayhissalomni İbrahim va İsmail alayhissalomlardan mutawatir kelgan bo'yicha va bo'si İsmail alayhissalomning yuqorqi vasiyatini ado qilgan asos namozni o'qib kelgan. Ey Muhammad, oilandagilarni va ummatingni namozga buyurgin, o'zingni uni ado qilishga chidamli bo'lgin degan javobidir. Qur'onchining Qur'onda namoz o'qish shakli haqidagi tafsilotning yo'qligi haqida qilgan bu yangi sharhi haqiqatan ajoyib bo'lib, buni ilgir biror toifa yoki biror Qur'onchi deb boqmagan. Hech qanday bir logikaga yoki ilmiy qoidaga tushmaydigan bu gapi ajoyib g'aroyiblar qatoridan o'rin olishga nomzod bo'la oladi. Yuqorqilarni ishonmaydigan bo'lsak, demak payg'ambar alayhissalom zamonidagi arab mushriklarimi, musulmonlarmi namozga aloqador hamma tafsilotlarni bilardi. Shunga uni Qur'onda bayon qilib o'ldirish vaqt zayi qilganlik bo'ladi. Hayhat. Bu qarshi bo'lganda Abu Jahil, Abu Lahab qatorliq mushriklarning hammasi biz o'qigandek 5 vaqt namoz o'qiydi, lekin namozlarda xushu yo'q edi. Namozni kechiktirib o'tadi. Shunga xushu bilan vaqtidan kechiktirmay o'qishga buyurishli etarlik edi. Bu gap bir qarashga xeyli yomon emas javobdek ko'rinsimi, amaliyotda bu Qur'onchilarni o'g'riq ittirgan javobdir. Vaholanki Qur'onchilar jahiliyatdagi mushriklarning bizga o'xshash namoz o'qishni bildiganligini qandoq bilgan? Qo'llarida biror samoviy kitoblar bo'lib, shu orqali bilganmi? Yoki ularning namozini avlodma-avlod bir-biridan anilgan Ibrohim va İsmail alayhissalomning ko'rsatmalaridan bilganmi? Albatta ular faloni samoviy kitob orqali bilganmiz deyolmaydi. Agar payg'ambarlarning ta'limotlaridan bilganmiz desa, undaqda jahiliyatliklar Ibrohim va İsmail alayhissalomning sunnatiga agasi bo'ladi-yu, biz tuganchi payg'ambarlarning sunnatiga agasak nima uchun bo'lmaydi? Darvaqa ularning bu tariqada javob berishining o'zi Qur'onchilarning asosini butunlay ag'irib tashlaydi. Chunki jahiliyat mushriklari payg'ambar alayhissalom o'qigandek shakl va usul namoz o'qiydigan bo'lsa, samoviy kitobdan birarsiga tayanmasdan ilgariki bo'g'indan keyingi bo'g'inga rivoyat qilish va o'rganish orqali naql qilganni qabul qilish deganlik bo'ladi. Qur'onchilarning buni bir qatim qabul qilishi bu prinsipni har qatimni qabul qilishni muqarrar qiladi. Arab mushriklarining İbrahim alayhissalomdan rivoyat orqali o'rgangan sunnatidan biz musulmonlarga nisbatan musulmonlarning Muhammad alayhissalomdan rivoyat orqali o'rgangan sunnati tahama go'zal emasmi? Arab mushriklari rivoyat orqali İbrahim alayhissalomdan namoz o'qishni o'rgansa bo'ldikani, biz namoz o'qishni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat orqali o'rgansak bo'lmamdiki? Xo'p, Qur'onchilardek Arab yerim adındaki Arab müşrikleri namaz tafsilotlarini biladi deb turaydi. Undaqda bu xil namoz o'qishni o'qimaydigan yurtlardagi g'ayri Arab musulmonlarcha, ularmi namoz tafsilotini o'zlaridan ilgariroq o'tgan mushrik musulmonlardan rivoyat qilgan va naqllar o'rganmaganmi? Demak, bu yerda naql yo'li mundaq bo'ladi. İbrahim ve İsmail alayhissalomlarning agashkichilari keyingilarga toki Muhammad alayhissalomgacha avlodma-avlod naql qilgan. Ondan payg'ambar alayhissalomning agashkichilari o'xshash tariqada dunyoning har qaysi joylariga naql qilgan. Bunlarning hammasi samoviy bir kitobda bo'lmasdan faqat naql qilingan. Undaq bo'ladi ekan, bu ahvol payg'ambar alayhissalomning ish izlari va so'zlarini eg'izdan eg'izga naql qilishga, ya'ni hadis sharifga texim ishonch qo'shmamdi. Halbuki hadis sharif bo'lsa, Qur'onchilar butunlay og'dirmoqchi bo'lgan manbadir. Hatto mundaq deyishga to'g'ri keladi. Namoz degan ruku, sajda va qiyomdan iborat emas. Uningda Qur'on tilovat qilish bor.
Her bir rekatda aqalli taqdirda Fatiha tilovat qilinadi. Qur'onchilar haqiqatan Qur'on payg'ambar alayhissalomga Makkada nozil bo'lishdan burun Makkada Qur'on bor edi va hamma kishi Fatihani biladi deb qaramdi. Agar Fatihani tilovat qilish arab mushriklari biladigan namozga qo'shitilgan deb qaraydigan bo'lsa, undaqda Qur'onchilarning qoidasi bo'yicha musulmonlarga buni o'rgatadigan biror oyat bo'lishi kerak. Qur'onchilar Fatiha o'qish kerak deb qaraydigan bo'lsa, mushundaq deyishga to'g'ri keladi. Fatiha o'qish kerak emas desa, bu boshqa gap. Yuqorqi 3 xil faraz arab mushriklari biz o'qiyotgan namozning o'zini aynan biladi degan gapning ustiga qurilgan bo'lib, bular Qur'onchilarning da'vosini tegidan ag'dirib tashlashga yetarlik. Chunki aqli joyida bir kishining bu da'voni qabul qilmaydiganligi aniq. Lekin ularning da'vosini ag'dirishda yuqorqi farazlarga mu hojat yo'q. Chunki birinchidan, namozni ravs ado qilishga xitob mu'min va musulmonlarga qilingan. Chunki kafir, mushriklar kufr va shirkdan ayrilib, qalbiga va aqliga iymon o'rnamaguncha ularni namozga chaqirishni tasavvur qilg'ili bo'lmaydi. Ikkinchidan, arab mushriklari namoz o'qishni biladi, xushu bilan ravs o'qish qilib ta'kidlangan, chunki oyatlar iqomatis salat, namozni ravs ado qilishga buyurib kelgan deganlik. Bu namazning aslida İbrahim alayhissalomdan burungi chaqlarda mush shaklda bor edi. İbrahim alayhissalomning kafir qavmi mushtaraqat namoz o'qiydi deganlik. Bundaq bo'lmasa, İbrahim alayhissalomning degan duosi ma'nisiz bo'ladi. Chunki İbrahim alayhissalom tövbendagi duoda namozni iqomat qilganlardan qilgan degan. Parvardigorim, meni va avlodimni namozda ravs ado qilg'ich qilgan. Parvardigorimiz duoyimni qabul qilgan degan. İbrahim surasi 40-oyat. Demek İbrahim alayhissalom namoz o'qiydiganlardan qilgan demay, namozni ravs ado qildiganlardan qilgan degan. Bu Qur'onchilarning mantiqi bo'yicha namoz o'qish İbrahim alayhissalomning kafir qavmida allburun bor edi. Hazrati İbrahim namoz shaklini kafir qavmida o'rgangan deganlik. Uchinchidan, Qur'onchilar biz Qur'on ahlimiz deb da'vo qiladi. Halbuki Qur'onda sizlarning dininglar o'zinglar uchun, mening dinimmi o'zim uchun deb xitob qilingan. Bu deganlik biri-biridan ayrim va o'xshash bo'lgan ikki xil dinning bo'lishidir. Halbuki Qur'onchilar da'vo qilgandek, payg'ambar alayhissalomning vazifasi ba'zi bir qo'ngan changto'zlarni tozalatish emas. To'rtinchi va eng muhimi, Qur'onchilar o'zlari bir yolg'onni to'qib, uningga o'zlari ishinib qolgan. Kim deydi? İslamiyat faqatla namozni undaq shaklda o'qimay, ravs o'qish qilib buyurgan deb. Dastlabki chaqlarda nozil bo'lgan oyatlarda namoz o'qiyotgan bandani, ya'ni Muhammad alayhissalomni to'sgan odamning holini menga aytib bersangchi deb kelgan. Nauzubillah. Bu Qur'onchilarning nazarida ma'nisiz ish bo'lib qoladi. Chunki ularning nazarida Makka mushriklari namoz o'qiydigan tursa, namoz o'qiyotgan bandani, ya'ni Muhammad alayhissalomni qandoqsiz namozini to'sadi? Dastlabki oyatlardan yana bir oyatda kafir Qur'onga ishonmadi, namoz o'qimadi. Arab mushriklari biz namoz o'qigandak namoz o'qiydigan bo'lsa, bu oyatning nima ma'nosi? Dastlabki oyatlarda yana ular jannatlarda bo'lib, gunohkorlardan sizlarni do'zaxga kirgizgan nima deb so'raydi. Ular javoban aytadi: biz namoz o'qiydiganlardan emas edik. Muddassir surasi 40-40-oyatlar. Bu oyat namoz o'qiydiganlardan deydi. İqameti salah, namozni ravs ado qildiganlardan demedi. Bu yerda so'z do'zaxga kiradigan kafirlar haqida bo'lyapti. Albatta, Qur'onchilarning Muhammad alayhissalomga Qur'ondan boshqa vahiy tushmagan degan gapini anglagan har qanday kishi namoz masalasida Qur'on namozning tafsilotini bayon qilmagan tursa, undaqda namozni qanday o'qiymiz? Hozir musulmonlar o'qiyotgan namozlarning shakli, vaqti va rakat soni Alloh rasuliga qilgan vahiymi yo'qmi? Buni Alloh belgilaganmi emasmi deb savol qo'ymay qolmaydi. Qur'onchilar buni Alloh belgilagan desa, hadis sharifni rad qila olmaydi. Ular har qancha bu namozlar va shakllari İbrahim alayhissalom zamonidan bor edi, avlod-avlod miros qolgan deb gap yo'rg'iltib baqsimi bekor. Chunki bu gap Qur'onda yo'q. Qur'onda bo'lmagandan keyin ularning bu gapining tayanchi nima? Albatta, Qur'ondan topilmasa, birdan-bir chora sunnat bilan isbotlashdir. Undaq bo'ladi ekan, payg'ambar alayhissalomning namozning tafsilotini o'rgatgan hadislarni tutmay amal yo'q. Natijada bu payg'ambarga tushgan Qur'onda bo'lmagan ilohiy vahiy bo'ladi. Bu yerdagi muqarrarlik Qur'onchilarni butunlay tugashtiradi. Hozirgi ba'zi Qur'onchilar bu turli savollarga javob berishdan ojiz kelib qolsa, pichoq silingan qo'y tipchaklab baqqanga o'xshash ba'zi bir gaplarni qilib baqadi-yu, ammo behuda. Masalan, ba'zilari mundaq deb baqadi:
Qur'onda bayon qilingan namozga aloqador tafsilotlar payg'ambar sunnati. Payg'ambar sunnati degani biz tushungan sunnat emas. Ya'ni payg'ambar o'zi bekitib olgan. Biz xohlasak olsak bo'ladi. U tafsilotlar Qur'onga zid bo'lmagandan keyin musulmonlarning birligi uchun va payg'ambarga ergishib olsak yaxshi. Shundaqdimi Qur'ondagi xushu va boshqa shartlarga uyg'un keladigan xohlagan bir shaklda namoz o'qiydiganlar bo'lsa ixtiyori. Peshindan boshqa namozlarning vaqtlari Qur'onda bayon qilingan. Peshin vaqtining dalilini Qur'ondan topa olmaymiz. Undaqda peshin namozi farz emas, sunnat bo'lamdi, kesib ayta olmaymiz. Yaxshisi ehtiyotan o'qish. Lekin namoz shakli va tafsilotlari haqidagi kashla yanada qilmagan bo'ladi. Uni Qur'ondan olg'ili bo'lmaydi. Natijada bu tafsilotlar Ibrohim va Muhammad alayhissalomlarning va ulardan ilgari payg'ambarlarning sunnati. İlahi farz emas deb turib olmay amal yo'q. Shunglashqa kishi bir necha rakat shaklda rukudan keyin sajda qilishdek yoki bir rakatda bir sajda qilishdek yoki boshqa bir shaklda o'zi afzal deb qarag'an tarzda to'g'rilab hal qilsa bo'ladi. Biz payg'ambardan butun ummat qabul qilgan namoz o'qish shaklini qabul qilishni afzal deb qarasaqmi, bundaq o'zi bilgan usul namoz o'qiganlarning namozidan joiz emas yoki maqbul emas deyilmaymiz. Chunki namozning bu tafsilotlari Qur'onda yo'q. Shunga bu sen bilan Alloh o'rtasida ish deymiz deyishdi. Hadis sharifni rad qilish Qur'onchilarni mana shunday bichoraga tushirib qo'ygan. Janobi Alloh payg'ambarlarga namoz o'qishni vahiy qilgan va ularni bizning amrimiz bo'yicha kishilarni bizning dinimizga yetaklaydigan peshvolar, ya'ni payg'ambarlar qildik. Ularga biz yaxshi ishlarni qilishni, namoz o'qishni, zakot berishni vahiy qildik. Ular bizga xolis ibodat qiladi degan tursa, namoz o'qish tafsilotlarini payg'ambarlar o'zlari xohlagancha bekitgan deyish sepi o'zidan bema'ni. Yana namozning tafsiloti Qur'onda yo'q, Qur'onda bo'lmaganini olmaymiz deyish bilan birga uni sunnat deb bekitish paradoks va o'zini inkor qilish. Bomdod, asr, sham, xubdan 4 namozni butun ummat qabul qilishga o'qish afzal deyish bilan peshinni butun ummat farz deb qabul qilgandan uni ehtiyotdan o'qiymiz deyishmi ham zidliq. Butun ummat peshinni nad ehtiyotdan debdi-ki. Payg'ambar alayhissalomning sahoba kiromlari ibodat masalalarini payg'ambar alayhissalomdan so'rab uning amaliy ishlaridan o'rganib, avlod o'rgatib va rivoyat qilib qoldirmaganmi? Ularning farzandlari va keyingi avlodlar payg'ambar alayhissalomning ish izlarini va namoz o'qish usulini so'rasa, ular so'zlab bermay jim turib olganmi? Qur'onchilar ularni rivoyat qilib qoldirmagan deyalamdi. Qoldirgan bo'lg'achqa jami musulmonlar birdek ittifoq bo'lgan 17 rakatlik 5 vaqt farz namoz va har bir rakatda 1 ruku 2 sajda, har vaqtlik farz namozning rakat soni qatorliq tarixiy haqiqat mana deb turibdi. Ular qoldirgan hadislarni dalil qilish qandoqsiz aqmas ish bo'lib qoladi. Bu xazinani tashlab Qur'onchilarning ozg'unlarcha jo'ylamalarga quloq solish ahmoqlik emasmi? Ey Qur'onchilar, mushu odamlar bilan Qur'on tutamiz demsizlar. Musulmonlarning namoz o'qish usuli xato bo'lsa, namoz usullari va vaqtlari qachon o'zgarib ketgan? Rastchil bo'lsanglar, o'zgarganligini Qur'ondan boshqa manbadan isbotlab beringlar. Asla mumkin emas. Uning ustiga sizlar nimaga asosan zamondosh musulmonlar o'qiyotgan namoz shakli va tafsiloti Qur'onga uyg'un deb fikirladinglar? Kim nada degan? Kunimiz musulmonlar o'qiyotgan namoz shakli afzal deganlarga Qur'ondan o'z qoidalariga mos keladigan dalil yo'q. Bo'lsa, hozir biz o'qiyotgan tariqada shunday o'qisa yaxshi bo'lganligiga Qur'ondan dalil keltiringlar. Albatta Qur'ondan dalil keltira olmaysizlar. Bundaqda namoz bundaq o'qiladi, lekin musulmonlar o'zgartib o'tgan deydiganga sunnatni dalil keltiringlar. Shubhisizki sunnatdanmi dalil keltira olmaysizlar. Bundaqda sizlarning nazaringlardagi namoz shaklini sunnatdan ko'rsatib beringlar. Tarixda birarsi faloni namoz muncha rakat edi, muncha rakatga o'zgarib ketdi deganmi? Demak, sizlarning nazaringlarda namoz tafsiloti Qur'onda yo'q, sunnatdan aniq bekitilmagan bo'lsa, sahoba kiramlardan payg'ambar alayhissalomning namozni men qanday o'qigan bo'lsam, sizlar ham shunday o'qinglar degan ko'rsatmasiga binoan mutawatir naql qilingan taqdirda musulmonlar bugungi namoz o'qish shaklini na'dan topib olgan? Bundaq qilib aytganda, dastlabki davrdagi musulmonlar Qur'ondan namoz o'qish shaklini qachon va qayerda o'rgangan? Allah Taala payg'ambarga tunji qatim namozni ado qil deb, musulmonlarga namozni ado qilinglar deb buyurganda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam texi to'liq nozil bo'lib bo'lmagan namozga munosib boshqa oyatlarni to'plab hozirgidek namoz o'qish shaklini paydo qilganmi yoki boshqa oyatlarni biroq nozil bo'lib bo'lganmi? Holbuki namoz o'qinglar deganda, sajda qilinglar va ruku qilinglar degandek boshqa namozga aloqador oyatlar to'liq nozil qilinib bo'lmagan. Hammasi biroq nozil bo'lgan deydiganlar yo'q. Bundaqda
ular namozga munosabatli jimi oyatlarni jamlab mukammal namoz o'qish shaklini bilmay turib qanday namoz o'qigan? Qur'onchilardan bu savollarga texicha birasi javob berib baqqani yo'q. Qur'onchilarning namozni Qur'onga tayinib qanday o'qish haqidagi qo'llashmagan gaplari mana shunchalik. Albatta ular Isra Mirojning asosi yo'q rivoyat deb inkor qilganlikdan Sahihayn va ba'zi hadis kitoblaridagi payg'ambar alayhissalom Mirojga chiqqanda namozning 50 vaqt farz qilinganligi, Alloh haq subhanahu va taolaning namozni 50 vaqtga barobar deb hisoblangan 5 vaqtga tushirib farz qilib berganligi bayon qilingan hadislarni yolg'onga chiqarishidir. Bir sotkada 5 vaqt namoz farz ekanligi yuqorqi va Sahihayndagi bir kishining ishki oldida bir o'stan bo'lsa, uningda kuniga 5 qatim yuyinsa, uning badanini kir qoldirarmi? 5 vaqt namoz ana shundoq shuning o'xshaydi. Alloh shu orqali kichik gunohlarni yuvib o'tadi. Sendan Alloh bilan so'raymanki, Alloh sen orqali bizni bir kecha kunduzda 5 vaqt namoz o'qishga buyurganmi deb so'rg'uchiga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning albatta shundoq deganligidek nurg'un hadis shariflarda aniq. Qur'on Karimning payg'ambar sizlarga berganini akalganni elinglar degan buyrug'i bo'yicha payg'ambar alayhissalom yetkazgan va musulmonlar uni payg'ambar alayhissalomdan olgan. Jami musulmonlar namozning 5 vaqt ekanligida birdek ittifoq. Namozning 5 vaqtligiga qilsig'maydi. Albatta, Qur'onchilar nazarida chashgoh namozi, hayit namozi va tarovih namozlaridek namozlar yo'q. Musulmonlar nazarida Qur'onda 5 vaqt namozning ba'zi oyatlarda bomdod va xufdan deb aniq tilga ilingan. Ba'zi oyatlarda kun chiqishdan va kun petishdan burun va kechada namoz o'qish buyurgan. Ba'zi oyatlarda namozlarni bo'libmi o'ttara namozni qo'ldan bermaslikka buyurgan. Yana ba'zi oyatlar attigini oqshimi kun qayrilganda va kech kirganda namoz o'qishga buyurgan. Yana ba'zi oyatlar attigini oqshimi va kechining dastlabki qismida namoz o'qishga buyurgan. Shundaqla ba'zi oyatlar kun qayrilgan vaqtdan tortib qorong'i tushgan vaqtga qadar namoz o'qishga buyurgan. Hazreti İbn Abbas radhiyallohu anhuma Rum surasi 17-18 oyatlarni oqshomda shom bilan xufdan, attiganda bomdod, kechdan burun digar va tush vaqti peshin deb tafsir qilgan va u oyatlarda 5 vaqt namoz jamlangan degan. İmam Abu Lays Samarqandiga o'xshash ba'zi mufassirlarimiz namozning 5 vaqtligini nuqul Qur'on oyatlarida yakunlab chiqarishga tirishib baqqan bo'lsa-mu, namozning 5 vaqtligi yuqorqi oyatlar va payg'ambar alayhissalomning mutawatir darajasiga yetgan hadis shariflari bilan barqarordir. Lekin hadis sharifni rad qiladigan Qur'onchilar duch kelgan eng qiyin masala namozning butun tafsilotini Qur'ondan suzib olish bo'lg'achqa, o'z ichlarida namoz haqida ixtilof qilishgandek ig'ir ixtilof qilishib baqmagan. Ular namozning tafsilotida ixtiloflashib qolmay, namozning necha vaqtligini bekitishdimi o'zaro qattiq ixtiloflashgan. Natijada ajoyib kulkulik yakunlarni chiqarishgan. Qur'onchilar toifasining bir bo'lagi bo'lgan Hindiston, keyingi Pokiston, Lahordagi Chakra Laviya toifasi namozni 3 vaqt deb digar bilan shomni inkor qilgan va har bir vaqt namozni 2 rakat, har bir rakatda bir sajda bor, rukudan turmay sajdaga bordi, sajdadagi zikrdan keyin namoz oxirlashidi deb bekitib olgan. Ammo Hindistondagi Ahmad Diddin toifasi bo'lsa 2 vaqtda farz namoz bor, xolis bir rakat, xolis 4 rakatda qo'ydi degan bo'lib, ular namozni nima o'qish muhim emas, qiblaga yuzlanish kerak emas deb qaragan. Lekin yaqinqi vaqtlarda bularning agashkichilari 5 vaqt namoz o'qimoqda. Yana bugungi Pokistonning Multondagi Rafiuddin toifasi tahajjud, bomdod, peshin va kashqo'rdan iborat 4 vaqtlar farz namoz bor. Tahajjud bilan bomdodda kun chiqishga, peshin bilan kashqo'rdan kun petishga yuzlanamiz deydi. Bu toifning quyrug'ini qum besib yo'qolib ketgan. Yana bir qism Qur'onchilar namoz tafsilotida to'xtalmagan va umum musulmonlarga o'xshash namoz o'qiydiganligini ifodalagan. Ular rakat soni va jarayon ustida uzun to'xtalmagan. Bularning ba'zilari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Baytul Muqaddasga yuzlanib namoz o'qib, keyin Makka ga yuzlanib namoz o'qiganligi Qur'onda yo'q. Lekin musulmonlarning birligi uchun Makka ga yuzlanish Qur'on ko'rsatmasiga uyg'un. Namozning tafsiloti ustida Qur'on to'xtalmagan. Namoz o'qish usulini biz xohlagancha o'zgartirib almashtirish huquqimiz bor degandek jo'ylibmi baqqan. Liviyalik sotchi Mustafa Kamal al-Mahdaviy hadis sharifni bir butun rad qilmasimi, namoz masalasida Qur'onchilar nuqtasidan chiqib, bomdod namozidan boshqa 2 hayit namozidan iborat subhi namozi bor. Shunga namoz 6 vaqt deb qaraydi. Qur'onchilardan yana kunimizdagi mavjud namozni tamoman inkor qilib, namozni boshqa sharhlaydiganlarmi, yuqorqilardan boshqa har xil bir narsani deb baqadiganlarmi ko'p. Biz faqat yuqorqilar bilan kifoyalandik. Qur'onchilarning nazaridagi namoz mana shunday.
Bəyni kim açsa olsa taşlanan quruluş planidek her kim özü xohlagancha teklif berib yasab tutturib oladi. Bu ma'lumotning ahvolining hadis sharifni rad qilishning tabiiy natijasi ekanligida shak yo'q. Bu ishda dastlabki davrlardagi Qur'onchilar va xavarishlar allburun bu yo'llarni besib bo'lgan. İmam Şafii Hazretlari İlimning Uli degan kitobida ular bilan munozirlashgan va ularning namoz va zakotda belgilimi yo'q. Kunda 2 rakatni namoz o'qisimi, namoz degidek bir narsa o'qisa, zakot degidek bir narsa bersa bo'yinlik vajibni ado qilgan bo'ladi. Qur'onda oyat bo'lmasa bir kim farz qilish bo'lmaydi deganligini naql qilgan. İmam İbn Hazm al-Andalusi mu xavarishlardan Abu İsmail al-Bittihi qatorliq bir qismining attigan bir rakat, kechqurun bir rakat namozdan boshqa farz namoz yo'q deganligini naql qilgan. Demak, o'tgan asrlardagi Hindiston, Pokistondagilar bo'lsin, yoki zamonimizga arab diyorlarida yoki Turkiyada paydo bo'lganlar bo'lsin, Qur'onchilarning yiltisi Imom Shafiy davridagi azg'un xavarishlarga berib tutishdi. Navoda ular hadis sharifni qabul qilgan bo'lsa, bu turli kalampaylikdan azg'unlikdan qutulgan bo'ladi. Chunki hadis shariflar namozga aloqador har bir ishning tafsilotini birma-bir aniq bayon qilgan. Sahabe kiramlar Payg'ambar alayhissalomning qanday namoz o'qiganligini ko'rgan bo'lsa, o'zlari aynan shunday tatbiqlagan va bizga aynan yetkazgan. Alloh taolo bizga haqiqatan o'z kitobidagi ahkomlarni tafsili bayon qilib beradigan payg'ambarni avatib, bizlarga Qur'on Karimda payg'ambar sizlarga akelganini elinglar deb buyruq qilgan. Qur'onchilar bu buyruqni anglamaganlikdan gumrohlikqa yuzlangandir. Doktor Abdulaziz rahmatulloh 2020 yili 9 oyning 5 kuni. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.